Hey Lavli! Harbiy unvon berdiğin xabarin bormi? Bu degan oshkorlanmagan maxfiyatlik tursa, kimga qanday unvon berdiganligi hammalarning ko'ngliga ayon. Men burilib bilgan. General mayorlikni beramdi ekan. Ya nima bo'lmoqchi? Shu general mayorlikni berdiganda. Qani degina, bizning 4-dala armiyasidagi mutlaq ko'p qism kolonna boshliqlariga general leytenantlikni beribdi. Eliqchin cho'qurmi menga o'xshash kolonna boshlig'i edi, uningga general leytenantlikni beribdi. Faqat menga general mayorlikni beribdi. Men nega berdi deb aytaman. Nima jidal qilsan? Sana nimbasi bo'ladi? Marshallikni basi bo'lamdi? Uxlamay tush ko'ribsa. Senimi ko'nglimda g'umba o'xshamamda. Bir tal yo'ldozni az ko'rib atamsan. Sana starship podkonlikni bermaganga, umug'ingni osmonga ossang bo'ladi. Shuncha xatolik o'tkazgan turib, men bilan tang bo'lsam bo'lamda? Shuncha yildan buyon yangi to'y bo'lgan kelindek o'zimni so'rab keldim. Cho'q xatolik o'tkazmadim. Amdilikda sana general mayorlikni, menga shuni bas qanday bo'ladi? Mushuni mushkul qilmamsan. Sen taxi yangi to'y bo'lgan kelinlardek dedingmi? Cho'ng xatolik o'tkazib turib, o'tkazmadim da'vatqinni. Sen haramzada qiladiganning hammasini qilib turib yana Sharq shimolidagi vaqtingda ularning 2-diviziyasi o'g'irlikcha haraq ichib, o'zi ichibli qolmasdan taqsirtib sotgan edi. Haq degan bir tarafdan jang qilgach, savdonimi qo'ldan bermagan deyman. Shundaq turug'liq men yana o'l bo'ldi demoqchimisan? Qanday dedim Lavli? Shu emasmi? Bu soltekning peshonasi o'ng deyman. Xatolikqa jiq bo'lgan bilan rohatni toza surib oldi. Shundaq turib yana nima deb bir yulduz beradi? Yangi askar bo'lgan vaqtingda men muavin udilniya komandiri edim. Meni oldimda sen yangi askar hisoblanatding. Ko'say miltiqli ko'tarishga yarayding. Texin men bilan o'zini selishtirib ketganni. Uning murisiga bir tal yulduz chiqamdi. Hey. Hammanglar meni talag'il turdinglar-ku endi. Ochiqlar bo'lsa mendan olamsizlar. Ya unvonni men bermasam. Agar mening shunday huquqim bo'ladigan bo'lsa, Liyulunga oldi-keynimga qaramay, general armiyalik, Kunjega general armiyalik, Dingviga marshallik unvoni berdim. Çavşengi men bilen billi bağan, 2 diviziya komandiriga general mayorlik unvoni berdi. Shundaqmi ish qilamdi? Korpus komandiri general mayor bo'lsa, diviziya komandiri general mayor bo'lsa, bo'ldi gap qilmay. Burun qo'l ostimda ishlaganlarning do'lsig'imi bir yulduz qo'nsa, men bilan tang o'tirib, tang qopsa, mushu ishni tilga osonni o'g'am qaynaydi. Yangi tarqatgan 55%dagi harbiy formani odatga kelgan forma qatorida tayyorlab qo'yinglar deb uqtirish qildi. Atki ekanmiz. Uni keptam qildik emas. Unvon berish murosimi texi o'tkazilmagan tursa, unutib qoldingmi? Davlat bayramini tabriklash yuzasidan o'tkazilgan paradda bizning institutning o'quvchilar chasi atirdi eng oldida manga ekanmiz. Ata yangi formani kiyib repetis qildik ekanmiz. Repetis qilamdik-a? Ammaylar kep oldimi? Diqqat! Yig'linglar! Ammaylar kep oldimi? Diqqat! O'ngga qarab to'g'rilan! Oldiga qara! Rahat! Liyulung! Kunji! Oldiga chiqinglar! Nima uchun yangi forma kiymaganlarning sababini tushuntirib beringlar. Lolo, ko'zingiz yaqinni ko'ranmamdi nima? O'bdara qarab beqinglar. Bizning uchimizdagi harbiy forma bo'lmay nima? Ozodlik armiyaning haqiqiy formasi, komandanning formasi emas. Harbiy forma kiymabsizlar dedingizmi? Hech nima kiymay chiqsaq bo'lamdi. Nemishqi belgilim bo'yicha yangi forma kiymadinglar demakchi. Kichik vaqtimizda bek namrat edik. Kuchimizga yipchoqliq nafsi chiqib qolsa saqlab chag'andi kiyatdik. Aslimizni unutib qolsak bo'lmaydi-da. Shuni chag'andi kiyay deb qo'yib qo'ydim. Yangi 3 yil, koni 3 yil, yamab 3 yil debdi ekan. Mening formam tek yangi tursa, tashlab etsam bo'lmas. Avval konisini kiyib turay. Yangisini dadamga avat beraymikin deyman. Sizlar bilmaysizlar, bizning yurtbek namrat. Hatto hokimning ishligimi yamoq silingan. Bizdek namratlarning o'tilga og'ir bo'lmaydi. Yaxshi. Liyulung yangi formani chag'anda kiyman deb kiymatdik. Dongvi dadisi vafodor ko'stiman deb kiymabdi. Undaqda, Kunji, siz dadingizga vafodorlik ko'stiman deb kiydingizmi yoki chag'anda kiyishga qo'ydingizmi? Mening undaqcha ishim yo'q. Yangi bo'lamda, ko'ni bo'lamda chag'anni o'tkazaverman. Dadamga vafodorlik ko'rsatay desam, dadam allaqachon o'lib ketgan. Lekin mening bir qamlashmagan mijozim bor. O'zgartay deb o'zgartamadim. Kambag'allarga faqat qarayamayman.
Qarasamla, yaşlarım taramlab tökülüp ketidi. Yo'ldosh Dingveyning yurtini bek kambag'alkan, hokimning ishtinig'im yamoqsilingankan deb anglagan edim. Dadasining ahvolini bo'ldi tilga olmayla qo'yadi. Hamma yeri yamoqkan. Meningcha bundoq bo'lsin, formamni Dingveyga beray, dadasiga avatib bersin. Bizda kichiklarning cho'nglari bo'lgan vafodorligi bo'lib qolsin. Balkon, o'zingning dadasidan ham yer yemak o'xshaydi. Yo'ldoshlar, hammamiz armiyaning oliy darajalik kadrlari. Askar yetaklayotganimizga nurg'un yil bo'lgan peshqadam yo'ldoshlarmiz. Ayrim yo'ldoshlarning fikri bo'lsa, bu yerda gap satmay partiya guruhi yig'inida o'tirib qo'ysa bo'ladi. Liberalizmni qilmasligi, normal harakat tizimini buzmaslik kerak. Bir harbiy, bir general turib o'zimizning so'z harakatiga qattiq talab qo'yamizsak, askarlarni qandoq yetaklay olamiz? Jangni qandoq yaxshi qila olamiz? Hey, Davdi. Bu birodar kim bo'ladi? Ajab ko'mantgan mana. Yangidan kelgan siyosiy komissar bu nima? Shundoq. Bu Van siyosiy komissar bo'ladi. Maxsus sana o'xshash qaloq unsurlarga iddiy siyosiy xizmat ishlaydi. Van siyosiy komissar bir mehmon qilmasak bo'lmabdi. Ha. Maktab rahbarlariga ustimizdan arz qilsin deyman ha. Meni ursingizmi mayli. Lekin dastlab o'tib ketaman desangiz, hargiz mumkin emas. Tinglay. Menga to'liq qo'rqitib nochilik qilaman demang. Gapingiz bo'lsa ochiq qiling, fikringiz bo'lsa dam. Bo'lmasa darsdan tushgandan keyin xoli joyni tepib tutish baqsaqmi bo'ladi. Undaq gaplaringizni nerab biring. Yaxshi qo'llava. Yaqindan bu yer alqining qichib turadi. Darsdan sirtqi vaqtda oliylar bilan kuchsinishishni xushallik ish bo'lamdigan. Bo'ladi. Vaqt chiqirib ta'lim olay deyman. To'g'ri, biz shallash musobaqasi qilaylik. Kim o'tirsa o'zigidan chekindi. O'tirg'i men chiqaman. Bo'ladigan gap. Harbiy institut emasmi? Nazariya taktik bilimlarini o'rganib vermay, kelish darsimi bo'lish kerak. Bo'lmasa bizni qandoqmi harbiy degili bo'ladi? Adiganlik mashq amaldan qoldirildi. Tarqilinglar. Yana şöyle yilon qalam qanchalik chiqiribdi-da. Mendan buyruq. U uchaylar nizam bo'yicha qishim yugurib kelsin. Hop. Lavli, Lavdam, Lavkon. Fakultetdan uqtirish keldi. Uchinglarni mudirish xonasiga yugurib borsin deydi. Hozir men eng yangi nizam bo'yicha yo'qlim qilaman. Anglanglar. Lilong, ba. Kunje, ba. Dingvey, ba. Uqtirishni topshirib olgansizlar. 9-oyning 25-kuni unvon berish murosimi o'tkazildi. 10-oyning 1-kuni Beijingga borib davlat bayramini tabriklash uchun o'tkaziladigan harbiy parad qatnashsizlar. Oliy qo'mondonlar fakulteti generallardan bir chas sap tuzib, butun armiya sepining eng oldida mansizlar. Davlat bayramidan burun sizlar yana o'qish bitirish ilmiy maqolalarni o'qishlar. Uqtinglarmi? Doklad, biz yuqorining buyrug'ini topshirib oldik. Hozir faol tayyorlik qilyapmiz. Anglasam uchun obdan tayyorlik qilib o'tibsizlar. Shundoq. Biz yuqorining topshirig'i bo'yicha qilyapmiz. Yo'ldosh Lilongni men obdan bilaman. Yuqorining yo'l yurig'ini ajaldan kam kuchsiz ijro qiladi. Yana bizdan peshqadam diviziya komandiri tushunadigan. Hammanglar qo'l ostimdagi ko'n askarlar edinglar. Yapon bosqinchilariga qarshi urush mazgilida biz ko'p aloqa qilatdik. Mendimmi xili ko'p tanqid anglagantinglar. Bu chaqda bir polk qo'mondonlik qilatdinglar. Hozir bir korpus qo'mondonlik qilasizlar. O'zinglar tushliq, yuz obro'yinglar, salohiyatinglar bor. Burunqidek tanqid qilsam, qabul qilolmaysizlar, deyman. Başliq. Bildim. Birisi üstimizden arz qipti. Hammanglarning aldirishligini bilaman. Ham o'qish bitirish ilmiy maqolasi yozyapsizlar, ham qator bo'lib minishni mashq qilyapsizlar. Sizlarning vaqtinglarni jiq og'im yo'q. Chunki o'qish bitirishga oz qoldi. Baholash fikrini yozish mening ishim. Başliq. Bizga obdan baho bergansiz. Kuchinglar bo'lgan bahoni yozib qo'ydim. Qani ko'rib beqinglar. Agar boshqa fikringlar bo'lmasa, arxivinglarga silib o'tamiz. O'zinglar olib ketisizlar. Başliq. Bu bizni nobud qilganingiz emasmi? Boshqa odamga tushunmasin. Sizmi bizni tushunmabsiz? 20 necha yildan buyon men qachon qo'rqinchoqlik qilib, olqiliq payti qechib ketdim. Başliq. Bu bağlash fikringizni men olmayman.
Eğer çokum arkıvını salımen desiniz mi meyli? Benim amalım yok. Kuralını mənəmge tanlap durup, beni öldürmen desiniz mi? Hakaretlişinizge yol koymayman. Bizga uval bo'ldi deydi oqishmamsizlar. Şundaq, bek uval boldu. Men azaldan bundaq uvalçılıqqa uçrap bakmağa. Sizlarga uval qilmadim. Bu yerga o'qish kelgan vaqtinglarda jang qilishni o'ylab boqmadinglar. Yana necha qatim o'qishdan chekinishni talab qildinglar. Kim bu yana jangga emas deydi? Acaba pilimotni ko'tarib hujumga o'sizlar? Jang hisoblamda. Agar hozirmi maktabdan chekinganlar bo'lsa, sizlarga yozdigan bahoga halqiliq paytda o'zini chetga oldi deb yozmoqdan boshqa amalim yo'q. Bizga uval bo'ldi deysizlar. Qanday uval bo'ldi? Mo'yranlardagi purchaqchilik narsin deb institutimizda xalqqa keltirdinglar. Bir necha harbiy rayonlardagilar bu ishdan xabar tepdi. Boya harbiy rayon komitetining telefon berib, bu ishni surishtiryapti. Men nima deyalayman? Nima deyishim kerak? Hadisi boshliq deysan, lekin men bu yerda xuddi tikanning ustida turganda turyapman. Numus emasmi? Numus. 20 necha yil qurolliq kurash qildik. Nurg'un yaxshi yo'ldoshlarimiz yenimizla yiqildi. Ularni o'ylab baqdinglarmi? Ularga qanday unvon berish kerak? Hammanglar xizmat ko'rsatdinglar. G'albilik janglarni qildinglar. Sizlarga bu yetarlikmi? Biz necha 10 yil jang qildik. Xalqmi necha 10 yil jang qildi. Jang iqtidoridan olganda ularning jang vositasi, harbiy ishlar nazariyasi biznikidan nihoyat ustun. Cho'shan urushi buning dalili bo'la oladi. Bilmasak bo'lamdi. Hadisi o'zinglarni cho'ng chog'laysizlar. Madaniyatinglardan faxrlansizlar. Men undaq odamni ko'z qilmayman. Qiladigan ishni qilmay, vazifaning hududini chiqolmaysizlar. Oxirida yuz to'kildigini birli odam emas. To'kildigini davlatning, armiyaning yuzi, xalqning baxtli turmushi. Başlıq. Boldu demem. Bundaq desiniz, özümni men özümni xuddi adam emasdek his qilib qolar ekanman. Azaldan haq meni undaq deb baqmagan. Men xatolashibdiman. Boshlamchilik bilan jadal termisam bo'ladi. Tanqidlashga tegishli bo'lsa tanqidlang. Lekin birla talabim bor. Digina. O'qish bitirish ilmiy maqolasi o'qib bo'lib parad qatnashimizga ruxsat qilsangiz. Kunje, tingli. Sizlarning fikringlarchi? Hataligimni bo'ynimga olaman, jazo berishingizni talab qilaman. Moder. Men dingli, jangda yengilganimga azaldan tandagan emasman. Ilmiy maqolamni cho'qim ravrs yozaman. Yaxshi. Ko'nlarda yaxshi otqa qamchi lozim emas degan gap bor. Bugun uchunlarga qamchi ishlatmadim. Esinglarda bo'lsin. Bu yamo jangga tar yo'lda uchrashganda qo'rqmas g'olib keladi. Har kishi bo'g'ini kensizlar, hargiz orqaga chekinmay, cho'qim olg'a qarab etlinglar. Bu hargizmi boshqa sababdan emas. Chunki sizlar degan general Azmat, tushundinglarmi? Tushundik. Bakon, bek tilishib ketibsan go. Hey, maqolani yazamayapsan yoki xatni qanday yozishni bilmayapsan? Chiqash. Yanqalab baqmay darhol chiqash. Bakon, agar qanday yozishni bilmasang, avval lug'atni aqtirib baq. Lug'atni topolmasang bizdan so'rasang bo'ladi-ku, ha? Kon sabdash bo'lganki hech qisi yo'q. Hargiz tortinma, ha? Hey. Lavle, qiladigan ishni topmay qolmoqchimsan. Ilmiy maqolang putga yaxshimamda. Meni esangni qatmaydi. Sening qandaqligingni boshqalar bilmagan taqdirdimi? Men bilmay qoladimmi? Xususiy maktabda necha kun o'qidim degan bilan to'naydigan xiti tayinliq. Apandim keyni qarab bo'g'cha siyodanni bulg'aydigan nimdayim bor. Tushdan burun 3 qat o'rgangan bo'lsa, tushdan keyin 2 yerimni unutib qoladi. Hammasini tamoq bilan qo'shib yeb bo'ladi. Hey, Lavle, rastlı shunaq bo'lganmi? Ha deb qo'ya. Kichkimdan tatiblar bek aqlli edim. O'qituvchimning deganlarini bir anglabli yodlab olatdim. Mollam dadamga
Balınız bek aqlliqkan, kelgusida o'rdada vazir bo'lmadi degandimi bosh vali bo'lishida gap yo'q deb maqtab beradi. Ata buni, bu atqanға bacarmagan ekan. Hey, Lokan. Ilmiy maqola yazishga tartin bosh kelgan o'xshamamdi. Hech qisi yo'q degina. Munozilashpasak bo'ladi-ku. Ko'pning aqli ko'p degan gap bor emasmi? Rost akamiz Savrupning harbiy institutda jang ilmiy darsi bor ekan. Institutimizda bu dars taxi ta'sis qilinmadi. Yaqinda bu chet el armiyalarining jang tarixiga oid materiallarni ko'rib, kallamda bir o'y paydo bo'ldi. Kagin olami o'tdan bo'ldi. Muzokiralash baqayli. To'xta. Men deb baqay. Senza Chavshan jang maydonidagi ba'zi jang misollarini birlashtirib, ilmiy maqolani jang ilmi nuqtasini yasaydigan o'xshamamsan? To'g'ri. Ajab unutib qolib tasqabdiman. Sen Chavshanda bir korpusga qo'mondonlik qilgan, Amerikaliklar bilan tutishib baqqan. Sening og'zingdan anglab baqmadim. Amerikaliklar yaqinda 2-Dunyo urushini boshdan kechirdi. Har qaysi armiyalar o'rtasidagi hamkorlik rostlik kamolatga yetibdi. Jangovarligi nihoyat kuchli ekan. Sizlarga bir misol aytib beray. 2-qatimliq urushda mening korpusimdagi bir diviziya Amerika 8-korpusning batalyonini qorshab olib oldi. Bir kecha kunduz jang qilibmi, ularni yengolmadik. Ular 5 minut ichida paraxotdagi hujumchi aeroplanlarini har qanday joyga olib boradi ekan. 美军刚刚经历了2战的洗礼，各军兵种之间的配合已经达到了炉火纯青的地步，战斗力非常强悍。我给你们举个例子，2次战役的时候，我这个军的一个师包围了美巴军的一个营，战斗打了1昼夜，硬是打不下来。他们有能力在5分钟之内召唤舰载攻击机赶到任何战区。他们甚至敢于在两军散兵线相距30米距离内用凝固汽油弹进行攻击，他们的地空战术配合非常高超，他们的军官和士兵的战术素养也不错，具有很快的攻防转换意识。一旦他们发现对手的攻击受挫，他们就会立刻抓住时机转入反击。第1次攻击，我就损失了2个营，一线部队陷入一片火海，那景象实在太惨烈了，我这一辈子也忘不了啊！我孔杰打了一辈子仗，还没碰上这么强悍的对手啊！后来呢？战斗打了1天1夜，美军的那个营伤亡了2/3，看最后还是让他们突围跑了。他娘的，这仗打得窝囊，一个师连一个营都干不掉，你小子是怎么指挥的？我们的子弹打光了，连备付粮食都没有了，零下40度的酷寒呢。战士们穿着单衣，饿着肚子，用刺刀和工兵锹跟敌人搏斗啊！在敌人地空火力组成的火网下，战士们一片一片的倒下。我孔杰对不起他们呢。老公meni kechir. Chavshanda haqiqatan mushkul jang qilibsan. Shundaq mushkul bo'lsa-mu, biz dushmanlarni yana 38-paralleldan o'tkazmadik. Chavshanga borgan qismlar haqiqatan qahramonlik ko'rsatdi. Amerika armiyasi yomon bo'lsa-mu, lekin yengilmas armiya degili bo'lmaydi ekan. Ularning ojizligi bor ekan, ya'ni kurash irodasi biznikiga yetmaydi ekan. Doğrusu ozuqluligi tugagan hamon irodasini yo'qotib, qurolini egiz ko'tarib taslim bo'lishni haqli kishi deb qaraydi ekan. Biz jang davomida o'rganib, tajribalarni o'zliksiz xulosalab maqdik. Jangning oxirgi bosqichlariga kelganda biz ularni yengadigan usulni topdik. Bizning o't kuchimiz va texnik jabduqlarimiz ularning yerimichilik bo'lgan bo'lsa, ularni butunlay yo'qotishga ishonchimiz bor edi. Shundoq. Bizning kurash irodamiz dushmanlarnikidek kuchlik. Kurash irodasi. Kurash irodasi. Voy, Li korpus komandiri. Ajab bu taraflarga kelib qopsiz-ku. Azroq ishbatdi, sizni yo'qlab keldim. Qandaq gapingiz bo'lsa, udulli davran. Bugun ajab kesib-kesib gap qilmas bo'lib qopsiz-ku. Muallim. Men
Men bir narsa yozgandim. Sizni ko'rib beramiki deb kelishim. ilmiy maqolangizning temisi o'zgacha ekan. Harbiylarning kurash irodasi to'g'risida o'tkir qilich ro'yi. Temisi nayt obdan qo'yilibdi. Nayt obdan qo'yilibdi. O'zingiz o'ylab topgan o'xshamamsiz. Albatta men topaman-da, chamolim. Bu tem sizga yarg'a o'xshamamdi. Ha, o'tiring, o'tiring. Sizni maqtaganligim emas. Bu tema nayt obdan qo'yilibdi. Ejellik yeri o'tirib qo'yilib, asos temi ching tutilibdi. Bu degan bir armiyaning jini emasmi? Sizdan yo'shirib o'ltag'im yo'q. Qo'y urushida askarlarim asirga tushib, yengilgandan keyin mening qo'shonimning hammasi Amerikaning qurollari bilan qurollangan. Askarlarning sapasi, taktik saviyasi jihatdan sizning qo'shoningizdan ustun tursa, men nima ishqa mag'lub bo'laman? Bu ish kallamdan o'tmagan edi. Keyin bizda mushundaq ruhning, mushundaq kurash irodasi, xuddi siz o'tirib qo'ygan o'tkir qilich ruhining kamligini his qildim. Rostini desam, bu maqolni obdan yezibsiz, lekin yeziq jihati azroq kamtugligi bordek turadi. Azroq qosh kirpiklarni yozsangiz bo'g'idek. To'g'ri dedingiz. Buni sizning qishingizga ep kelib nima qilaman? Demakchi bo'lganingiz Sizni o'zgartib beramiki degan, tezroq bo'lsin. Atilla ishiltiman. sizni nimandaq iltifot qilib ishxonamga keldikin desam, aslida yordam talab qilib ketdi ekansizda. Hey, meningcha siz bek suiiste'molchi bo'lib ketdingizmi qandaq? Suiiste'molchi degan qandaq gap? Qo'y-hayjimida bizning diviziyada turib, osh tuzimizni yedingiz. Bularning hammasini men buyruq tushirib o'rinlashtirgan. Bu odamgarchilikni bugun qaytarmisiz bo'lmaydi. Bu bahanangiz bo'ladi ekan. Men burunli odamgarchiligingizni har vaqt qaytarishni xohlayman degan edim. Ma'qul. Amsa sizda qolsin. At kelib ep ketaman. Ma'qul. Ozroqlab hadazlab beray. Le korpus komandiri. Ikkimizning o'rtasidagi ish shuning bilan tugaydi jumo. Ilmiy maqolam bog'lashdan o'tgandan keyin sizni haroq ishga taklif qilaman. Odamgarchilikka yana bir qatim qarzdor qilib qo'yaman. Ha? Ma'qul. Sizning mehmon qilishingizni kutaman. Chamolim, bu ish maxfiy bo'lsin. Boshqa odamga deman. Nimishqa? Ular uqib qolsa, meni pochikan deman bu. Ma'qul, boshqalarga demay. Boshqalarga demay, ha? Demayman. Endi maydonga chiqadigini dingvey. Uning ilmiy maqolasining temasi elimiz davlat zemini mudofaasining muhim nuqtasi. Hürmetlik balıqçılar, yoldaşlar. Biz bir davlatning coğrafiyasini inchga, chunqur tushungandilar. Shu davlatning davlat mudofaa siyosati va strategik mudofaasining muhim nuqtasini aniq bilalaymiz. Men navbatdagi dunyo strategik vaziyatidagi elimiz davlat tizimini mudofaasining muhim nuqtasi to'g'risida to'xtalmoqchiman. 那么这个家族谁说话最算数？当然是年长的老太爷。老太爷的健在，使这个家族充满了凝聚力。那么我在想，万一有一天老太爷去世了，怎么办？这个家族会不会由此而支离破碎？答案是肯定的。在这种群龙无首的状况下，家里的兄弟们必然要分家单过，另起炉灶。由此我得出一个结论：一个大家族的稳定是相对的，而分裂则是必然的。丁伟同志，你到底想表达什么？对不起，请耐心地听我讲下去。我要说的是，在当今世界大的战略格局下，
我国国土防御的重点问题。我想向在座的各位提一个问题：有谁能够保证，在未来的10至20年之内，我国的领土不会受到外敌的入侵？恐怕没人做这个担保。那么我们的敌人会是谁呢？不知道。这正是我和在座的诸位必须要面对的一个问题，必须要思考的一个问题，必须要重视的一个问题。那好，我们就把未来可能出现的敌人设定为假想敌国 A、B、C 3个国家。请看地图，我国领土的南部直接的威胁是台湾的国民党部队以及他们占领的诸岛屿，间接的威胁是驻守在台湾海峡的 A 国第7舰队。以台湾目前的军事状况，很难发动一场大战，充其量只是局部的有限战争。而 A 国刚刚在朝鲜板门店签署了停战协定，短时间内无力再战。况且 A 国由于国家体制等诸多因素的限制，不会轻易的卷入一场大型战争。再看我国领土的东部 B 国，在2次大战当中 B 国的军事工业被全部的摧毁，20年之内很难东山再起。那么从国土防卫的角度上来看，我认为我国领土内陆防御的重点应该放在西北部、北部及东北部边境。我们未来可能面临的一个假想敌国是 C 国。我刚才说过，任何一个大家族的稳定都是相对的。那么是否可以这样认为，国家与国家之间的军事联盟也是如此？兄弟手足之间可以为了利益而反目成仇，那么国家与国家之间的军事联盟就更为脆弱。在任何时候、任何条件下，国家利益、民族利益都要高于意识形态的信仰，别的都是扯淡。同志们，我要声明一点，今天我所谈的不是政治问题，也不是外交问题。作为军人，我所考虑的是单纯的国土防卫问题。从理论上讲，一个国家的周边地区出现一个军事强国，不管这个军事强国有没有动手的打算，事实上，潜在的威胁已经构成，动不动手的主动权不在我方手中。请看我国的西北部、北部及东北部边境线，几乎无险可守，地形不利于我，极易受到攻击。新疆、内蒙的戈壁和草原非常适合大规模装甲集权部队及摩托化纵队的展开。我国东北地区的战略地位前出，易受来自不同方向的攻击。对方一旦得手，我国将丧失重工业基地和战略资源基地，后果不堪设想。而旅顺港的失守，将使对方在我国的北方地区建立起一个稳固的战略支撑点。他们的舰队可以沿我国的海岸线巡航，我国1万多公里的海岸线将全部被封锁，而对方却可以在漫长的海岸线任何一点进行两栖登陆。同志们，这绝非是耸人听闻，也不是杞人忧天，而是在将来的某一天很可能要发生的事情。这潜在的巨大的威胁是实实在在的。好，丁伟，你的设想是什么？谈点具体的。好，我的结论是，
我们应形成一种统一的战略构想，把对付来自北方的威胁放在首要地位上。具体的军事部署应该是这样：第一，在东北地区建立永备的国防工事，设置大纵深多梯次的防御地带。二线部队应设立精锐的机动兵团，作为强大的战略预备队。在西部和北部防御重点应设置在二线，干脆让出戈壁和草原，依托有力的山脉组织防御。第三，东北的一线兵团应确立全攻全守的作战指导，具体实施就是采用你打你的，我打我的战术，避过敌军的攻击锋锐，把战场摆入敌方境内。如果我们能够切断纵贯西伯利亚的铁路大动脉，那么敌人的突击集团就会失去后勤保障，攻击势头必然顿挫，而后我们就可以。你的政治立场很危险，任其发展下去太可怕了。我刚才说过，我今天所讲的是单纯的国土防卫问题，就事论事，与政治、外交无关。如果同志们有什么想法，你就把它当作沙盘上的一场军事对抗游戏好。但是我要强调的是，尽管这是一种设想或是游戏，我认为在将来的某一天很可能发生。我是军人，我要做的就是未雨绸缪。院长，您看丁伟这不是信口开河吗？把我们的邻国当作假想敌，这样发展下去，丁伟他也太危险了。我们既然在学术上提倡自由争论、探讨问题，我看这没什么可大惊小怪的。军事学院毕竟不是总参谋部，我们不是在制定国策和战略方针。战争是一个充满偶然性的领域，围墙之内你都设置智库，这也不能想，那也不能动，那还办什么学呀？是不是？干脆办一个标准工厂。可我们毕竟不是生产机器啊。那您看，从理论上讲，我们可以把世界上任何国家的军队作为假想中的对手，这没什么奇怪的。一个将领如果没有现实中的对手，他可以创造一个假想中的对手。假设敌不过是个代号而已。如果你高兴，这个代号可以叫做阿猫阿狗都行。哎，那论文怎么办？论文通过，存档。下一个，李云龙，他的论文题目是《论军人的战斗意志、亮剑精神》。同志们，我先来解释一下什么叫亮剑。古代剑客们在与对手狭路相逢时，无论对手有多么强大，就算对方是天下第一剑客，明知不敌，也要亮出自己的宝剑，即使倒在对手的剑下，也虽败犹荣。这就是亮剑精神。事实证明，一支具有优良传统的部队，往往具有培养英雄的土壤。英雄或是优秀军人的出现，往往是由集体形式出现，而不是由个体形式出现。理由很简单，他们受到同样传统的影响，养成了同样的性格和气质。例如，第二次世界大战时，苏联空军第16航空团 P-39飞蛇战斗机大队竟产生了20名
获得苏联英雄称号的王牌飞行员。与此同时，苏联空军某部施伍德飞行中队产生了21名获得苏联英雄称号的模范飞行员。任何一支部队都有自己的传统，传统是什么？传统是一种性格，是一种气质。这种传统和性格是由这支部队组建时首任军事首长的性格和气质决定的。他给这支部队注入了灵魂，从此不管岁月流失，人员更迭，这支部队灵魂永在。同志们，这是什么？这就是我们的军魂。我们进行了22年的武装斗争，从弱小逐渐走向强大。我们靠的是什么？我们靠的就是这种军魂，我们靠的就是我们军队广大指战员的战斗意志。纵然是敌众我寡，纵然是身陷重围，但是我们敢于亮剑，我们敢于战斗到最后一个人。一句话，狭路相逢勇者胜，亮剑精神就是我们这支军队的军魂。见风所指，所向披靡。1955年9月，中国人民解放军开始实行军衔制，同时向有功人员颁发勋章奖章，全军共授予元帅10人，大将、上将、中将、少将1604人。熠熠生辉的国徽金星所代表的，不仅是昨天的功勋和今天的地位，更重要的是明天的责任和使命。1955年，在南京军事学院学习的李云龙、丁伟、孔杰等人被授予少将军衔，同时获得81勋章、独立自由勋章和解放勋章。同志们，今天作为我们这支军队来说，是一个不同寻常的日子。打了这么多年仗，终于打出一个新中国。在座的每位同志，今天的想法肯定是不尽相同的。你会想到牺牲在身边的战友，会庆幸自己没有在最后一场战斗中被最后一颗子弹打死，会为肩膀上芝麻绿豆的事情到现在还心情不够舒畅。有的人会以为今天是论功行赏的日子，是这个国家、这个军队对你多年来浴血奋战、屡建战功的奖励，是你一生中功成名就最辉煌的日子。这没什么错，人之常情嘛。我想的是，我们这支从山沟里浴血拼杀出来的军队，今天终于有了自己统一制式的军服、统一制式的装备和严格的规章制度、条令条例，这在我军的历史上是具有划时代意义的。关于军队正规化的问题，我是有很多感触的。那还是在
淮海战役的时候，中野和华野的部队一会师，大家互相看一看，总觉得那么不对劲。为什么呢？都是解放军，我们穿的衣服、军装的制式、颜色五花八门，不一样啊。我们穿的颜色有灰的、绿的、土黄的。当时我们没有这个条件，我们还没有统一的被服厂。今天，我们终于有了自己的陆军、海军、空军和其他技术兵种。我们知道军人的职责是维护国家的统一和领土完整，消灭一切敢于来犯之敌。同志们，今天是个值得庆祝的日子。在座的所有同志，从将军到列兵，都应该为今天而感到自豪。我们可以拍着胸脯说：“我是一个兵。”分列式检阅开始，强大的陆海空军部队迈着整齐的步伐走来。走在最前列的是军事学院的队伍，各军事学校和各个兵种的队伍。这些具有高度训练水平的队伍，他们曾经扛着枪，穿着草鞋，翻过雪山，越过草地，经过长期的艰苦奋斗，直到取得胜利。为了自由，为了和平，他们曾经付出过巨大的代价。现在，他们正在努力学习军事科学知识，为建设强大的现代化的国防军而奋斗。